Assalomu alaykum, hurmatli azizlar. Biz bulvarga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Shahzoda oyini, Ellin oyini tabriklaymiz. Tog'ajonlar Amir akam nomlaridan chiroyli Qor bobo bilan Qor bobo sovg'alarini topshiramiz birgalikda. Rahmat. Hurmatchiga assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar, hurmatli qadrli viloyat xodimlari barchangizga kirib kelayotgan yangi yil ayyomidan muborak bo'lsin. Albatta kirib kelayotgan yangi yil bayramlari barchangizga muborak bo'lsin. Albatta davramizga bu yerda jamiy qatiyatli sababchilari bo'lgan Shahzoda oyini, Ellin oyini albatta davramizga chorlab qolamiz. Bitta gulchiroq qo'yib kimdan birinchi bo'lib chiroyli she'rlar eshitamiz? Xor bobo uchun maxsus she'rlarni kimdan eshitamiz? Shahzoda oy, qaysi birlari Shahzoda? Qisqa Shahzoda. Nas video tunda? Bekele birinchi bo'lib xor bobo savollarni chiroyli topshiramiz. Undan keyin chiroyli she'rlar eshitamiz. Albatta qarsaklar bilan birgalikda. Thank you.
Yangi yil oqshomlar muborak bo'lsin. Oqshomingiz xayrli bo'lsin. Rahmat barchaga.